Muhammed Fatih, Konstantiniyye, kamal kılgen vakti de 22 yaşta bölgen. Muhammed Kasib Nanutavi, 47 yaşta vafat etkenler. Hindistan'da 1000 yıllık madrasa var, ilim uçaklardan, Devband degen madrasa var. Hali hanuz o madrasalar var. Abdulhay Laknavi, rahmatullahi aleyh, 39 yaşta vafat etkenler. O kişiden 100'den artık kitablar bizge miras bölüp kalgen. Umur uzun, uzak umur körüş bu hakaret emez. Kısa umur körüşlik bu bala ve nuksan emez. Bizler gaytemiz, karı bölüp gitti bana. Mazza qilib yashadi, qilgan mehnatlarini rohatini ko'rdi degan ma'noda bir 70-80 yoshga yetsa zo'r yashadi deymiz. 50 ga, 45 ga, 60 ga yetmasdan vafot etsa umri qisqa ekan, voh attang deymiz. Birodar, o'zi umrining qisqa va kaltaligi muammo emas. Insonlarning olimlarimiz aytayotganlaridek, masalan, kishi o'ziga berilgan umrni nima qilishligi nima bilan band qilishligi aslida bu muammo. Umrni hisoblash bu raqamlar xolos. Haqiqiy umringizni kalendarlar yoki o'limingizga bog'liq bo'lgan hujjatlar belgilay olmaydi. Bizning hayotimizni faqatgina qanday yashashligimiz va yashash vaqtida nimalarni taqdim qilganligimiz ma'no bera oladi. Daraxtning aslida kichik bo'lsa ham bugungi kundagi daraxtlar chiqqan karlik daraxtlar jussasi juda kichik. Lekin shunaqa meva beradi. Alloh taolo fazilatli qilsin. Demak, daraxtning meva berishligi uchun uning jussasi kattaligi muhimmi? Yo'q, muhim emas. Katta daraxt 4 ta meva solsa, u demak manfaatlimi? Demak, u baquvvat, u katta, uning yirikligi biron bir ahamiyatga molikmi? Yo'q, albatta. Shuning uchun birodar, sizni hayotingizga ma'no beradigan narsa sizni falon nasabdan ekanligingiz emas. Falonchalardan bo'lishligingiz emas. Sizni bugun hayotingizga ma'no beradigan narsa qimmat kiygan kiyimingiz, qimmat mashina minib turgan mashinangiz emas. Sizni hayotingizga ma'no beradigan narsa boshqa narsa u. Ibodat, ilm, yaxshilik, fazilat, islom, dinimiz bizni umrimizga ma'no beradigan narsa birodar bu. Shuning uchun umrning qisqa, umrning kichik davlatning katta va kichikligi emas. Aslida bizni hayotimizga ma'no beradigan narsalar boshqacha narsalar. Andalusda Qurtuba degan kutubxonada 400 mingga yaqin kitob bo'lardi. Bu hijriy 325-yilda 400 mingga yaqin kitob. Birodar, 325-chi hijriy yilda bugungi kunda bitta rasmga olib kompyuterdan chiqaradigan texnikalar yo'q edi. Kim agar kitob o'qishlikni xohlasa, xattotlarga aytardi: "Qurtuba kitobxonasining falon kitobi menga ma'qul, shuni menga bitta nusxa ko'chirib bering", derdi. Kitob navislar shuni dastxat qilib, qo'l yozma qilib yozib berardilar. U xonadonlar Andalus kitob o'qirdi. Bugungi kunda texnikalarni qarang bugun, imkoniyatlarni qarang, lekin kitob o'qishi yo'q. Bir deganda minglab kitoblar telefonimizda bor, hammaning qo'lida bor. Minglab, yuzlab, millionlab kitob bor. Kitob o'qiydigan odamning o'zi yo'q. Alloh taoloning o'zi fazl bersin. Endi biz ahamiyat berayotgan narsalar nimaga bog'liq bo'lib qolyapti bugun? Dunyoviy matohlar, chaqa-chuqalar, yaltir-yulturlar, dunyoviy latta-puttalar, odamlar meni faloncha desin deb qilinayotgan harakatlar. Birodar, bularning hammasi kibr bular. Uyquryapmiz. Nega? Qo'shnimiz qurdi, birodarimiz qurdi, men ham ulardan kam bo'lmay. Lekin biror bir masala yo'qki, birodar, men ihson berganda bir qulay bo'lsin, namoz o'qiganda bir oila a'zolarimga bir qulay bo'lsin, shinam bo'lsin, bemalol ibodatimni qilib olay degan masala yo'q.
Bugungi kunda ishlar, masalalar, maqsadlar tagida noto'g'ri fikr va noto'g'ri niyatlar yotibdi. Bu narsa dunyoni umum, insonlarni umum yiqilib qolishligi, tanazzulga uchrashishligiga sabab bo'ladi bu. Shuning uchun bugun Luqmon Hakim farzandlariga qilgan nasihatlarini bugun sharhi bilan to'xtalib o'tishligimizdan maqsad mana shu. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Vala tamshi fil ardi marahan innalloha lan takhriqal arda va lan tablughal jibala tula." Ey birodar, sen yurayotganingda oyog'ingni yerga qattiq-qattiq urmasdan muloyim bo'l dedilar. Chunki inson yerga oyog'ini qattiq urgani bilan yerni tesha olmaydi. Boshingni ozgina egib yur. Sen boshingni baland ko'targaning bilan baland ko'tarilgan boshlar osmongacha yetib bormaydi. Shuning uchun to'g'ri tur. Bandalik haqqingni bil. Bandalik qonun qoidasi va qobig'dan chiqma. Chunki banda tagini olsa arzimas narsa. Juda zaif, juda mo'rt, juda bandaga kattalik qilishlik yoki bir gerdayishlik yoki bir besabrlik qilishlik mumkin emas. Bir yigit aytadi, Misrga bordik. Misrda ko'pchilik dam oladigan joylar bor, Sharmel Sheyxda bor. Biz aytadiki, biz bir olomon o'rtoqlar o'sha joyga borib dam olyapmiz, umuman namoz o'qimaymiz deyapti biz. Azon ovozi eshitilindi. Azon ovozi eshitilganidan keyin biz ana u suvga tushish moslamalarini bizga o'rnatyapti endi. Biz namozga ham bormaymiz deydi. Azon aytilinyapti baralla. Biz suvga tushish moslamalarini og'zimizga kislorodlar olyapmiz va dengizga sho'ng'iyapmiz deydi. Dengizni tomosha qilishlik zavq beryapti, biz uzoqroqqa kirib boryapmiz. Ko'pchilikda shunaqa bo'ladi. Dam olishga borganda namozlar qazo bo'ladi. Birodar, aslida o'sha joylarda siz namozni qazo qilmang. Siz dam olishga boryapsiz. Bugun qanaqadir yumushingiz yoki bir muammoingiz bo'lishligi mumkin, lekin dam olishda hech qanaqa muammoingiz yo'q. Ibodatlaringizni joyiga qo'ying. Biz dam olish asnosida namoz umuman o'qimaganmiz, umuman e'tibor ham bermayapmiz. Azonni ovozini quloğimda eshitgani bor, lekin baribir biz o'zimizni mashg'ulotlar bilan bandmiz deydi. Suvga sho'ng'idik. Suvga sho'ng'iganimizdan keyin dengizni eng tubiga kirganimizda bir narsa bo'ldi. Og'zimga tiqilgan havo silikoniga sho'r suv kira boshladi deydi. Men aytdimki, tamom endi. Atrofga qarayapman, o'rtoqlarim mendan uzoqda. Baqiraman desam baqirib bo'lmaydi. Eng tubida chiqaman desa eng tubiga sho'ng'iganmiz. Og'zimga sho'r dengizning sho'r suvi va shu bilan birgalikda nafasim tiqilib qolayotganligini sezyapman deydi. Nima qilishni endi bilmayapman. Men aytdimki, tamom endi. Endi tamom. Nafasim qisilib, sho'r suv ichimga ko'proq kira boshlayapti endi. Demak, o'sha moslama apparat buzildi endi. Va aytyapman, endi men o'lyapman. Hech bo'lmaganda bir bemalol bir uydami bir kasalxonada bo'lsam bir bemalolroq bo'lsam suvda endi bosim bor. Bir kalimanimi bir vasiyatlarnimi bir rozirizochilik aytishim kerak degan ma'noda men kalimamni boshlayapman. Ashhadu deyman. U yoqdan u yoqiga tilim o'tmaydi deydi. Bu yoqdan nafasim qisilyapti, bu yoqdan sho'r suv og'zimga kiryapti deydi. Ashhaduni oxirgacha ayta olmayman. 3 4 5 10 deyapti, men harakat qilyapman, davomi yo'q, ayta olmayman u yog'ini. Mana shu esimda, u yog'i esimda yo'q deydi. Tursam men kasalxonadaman. Tilimga aytyapman, ashhadu an la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deyapman, tilim aylanyapti. Men Allohning qaysidir taqdiroti ila men o'lmagan ekanman deydi o'sha payt. Qutqaruvchilar qutqarganmi endi? Meni o'rtoqlarim ko'rganmi? U yog'i esimda yo'q deydi. Ikkinchi marta yana o'sha joyga borib, o'sha dengiz tubida sho'ng'ib o'sha joyda men sajda qilganman deydi. Ya'ni demak,
hidoyatga kirishligimga sabab bo'lgan voqea deb men o'sha joyga borib, o'sha dengizning tubida sajda qilib Alloh taologa shukronalar aytganman deydi yigit. Haqiqatda birodar, bir og'zimizga suv kirsa birodar gapira olmaysiz bu. Bugun nafasingiz bir tiqilsin. Birodar, hech narsaga keragingiz yo'q. Buncha molu davlat, buncha tantana, kimsan faloncha, bu mansablar birodar, bir piyola ichgan suvingizni chiqara olmay darmonda birodar doktor topolmay, dori topolmay yurasiz. Sizni bugun nasabingiz, sizni bugun mansabingiz, sizni bugun kimligingiz, sizni kiygan kiyimingiz, mingan ulovingiz birodar hech narsani aslida hal qilmaydi bu. Nega bugun aynan shularga e'tibor beradigan bo'ldik? Shunga hayronmiz. Nega bugun ibodatni, iymonni, ixlosni, salohiyatni, muxlis bo'lishlikni, yig'lab duo qilishlikni biz chetga qo'yib, dunyoviy matohlar bilan gerdayadigan, keriladigan, odamlarga maqtanadigan u bu narsalar bilan o'zimizni ovora qilyapmiz. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Shuning uchun banda har doim o'zida bo'lsin.